Assalomu alaykum hammaga. Hurmatli kuzatuvchi, yaxshimisizlar? Charchamadingizlarmi? Zarkent savdo markazigakanmiz. Kech bo'lishiga qaramasdan, soat mana 2 dan 9 minut o'tdi. Do'konda ukalarimiz ishlari avjida. Xush kelibsizlar. Xudo xohlasa, hamma narsalarimiz yangi-yangi holatda. Xush kelibsizlar. Shunga qarshi oladi, xudo xohlasa. Do'kondagi polkamiz joyi yangilangan. Yana bir bor sizlarga eslatib o'tmoqchiman. Oldingi eski joyi bu yerda bo'lardi. Hozir yangilangan joyim o'ng qo'lda, shu yoqda. Kerak bo'lsa, kelib xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Do'konda hamma assortimenti, bizni archa qurt mahsulotlarimizni assorti bokslardan hammasidan bor. Sifatni qadrlovchilar uchun premium klassdagi qurtlarni original archa qurt. Keyin do'konda ancha yangiliklar bor. Ancha narsa aksiyada bo'lgan. Doren Malayziyani, hop, молоко si 16,5 ming so'm. Aksiya narxlarda. Har xil молоко lar bor. Raya anor suvlari ham aksiyada. Nechi pulda bular? 5 ming so'mdan ekan. Raya. Oldin adashmasam 7 ming sotilgan ha bular. 7 ming. Hop, bu yerda 5 ming so'mdan aksiyada. Mirinda juda boshqa suv ekan. Bir ta'm tatib ko'ring. Arabistondagi katta mashhur suvlardan biri ekan. Har xil ro'mollarimiz bor. Bu yoqqa yangilik qilib qo'yishgan, farzandlarimiz uchun har xil kasha polka qilib qo'yishgan. Kashalarimiz ham hamma assortimentda kashani topishingiz mumkin. Men o'zim mana shu farzandimga olib qo'ydim. Mana bu kasha ham zo'r kasha ekan. Do'konni Instagram hop profilini отметка qilib qo'yaman, kolibrotsiya qilib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'ysangiz xursand bo'laman. Do'kondagi eng so'nggi yangiliklar bo'yicha yoritib borishadi Instagramlarda. Salomat bo'linglar.